assalomu alaykum hurmatli hamkasblar, guruhdoshlar. Bugun sizlar bilan ya'ni 7108 F1 seriyadagi ZVR'ni aniq prashivka qilish va IVMS'dan gruppa sazdavat qilishni o'rganamiz. Qani ketdik. Alangli aytadastan to'g'ilarimiz. 0-0 qo'ysa ham bo'ladi, 1-1 qo'ysa ham bo'ladi. Albatta qo'yish kerak. Hop, birinchi prashivka tanlab olamiz endi. FTP, ya'ni Rossiya saytidan olsagan bo'ladi, FTP. Explore yutup o'zimizda tas X'dan kontrol olsagan bo'ladi. Hop, CVR tanlandi bo'ldi. Hop, Chrome bilan ishlayapti tas X. Bu esa Chrome bilan browser bilan. Hop, kirdik. Firma, prashivka, Kikivision, CVR. F seriya. Qaysi seriyada? Q seriyasida mi? G seriyasida mi? Yo'q, qaysi seriyasida? Bo'pti, bizda Q seriya mi? Aksionalni. Oxirgi versiyasi. 89 qismi. Izlash bo'lish shart albatta. Izlash bo'lmayapti. Hop, explore yuqori. Ikki sarada bo'ladi. Ikki marta kichik bo'lsa. Agar kanser bo'lsa, kanser seriya qilasiz. 421 gacha, tas X da hali yengilashmoqda. Bu sayt bo'lsa, kanser seriya qilasiz. 25 gacha. Bu 71 seriya bo'lsa, 71 qilamiz. 72 seriya bo'lsa, 3 i audio va sound, ya'ni ovozni qanday chiqaradi. Tashkil qilsa, mana oddiy tashkil. Shuni aytadan beradi. Bu sizga qolishi mumkin. Mana nima demakchi? Ya'ni hamimiz ta qo'shish. Hammasini to'xtatib, yana bittada. Mi
mesela qoşub çıxarcamız. Cavab olsa. İ bir oğlan sözləmələrindən işlə desə qısa deyiklə. Uncalı qeyin emas. Olsa, əgər mamada qoşub gənilədə, qorub qorub qalıcə qoyulgan bolədə hər daim. Qalıcə hər daim qoyulgan bolədə. Uşa, əgər mamada çünki qalıcə şəhəm olqun, məxələdə qorubda. Ozan qoş, əgər çıxmasa, qorub qorubda da səzəvət qalıcə. Etibarı ilə ucun rəhmət.